Bugun sizlar bilan anchadan beri to'ylarning asosiy ovqatiga aylanib kelgan kinski kotlet tayyorlaymiz. Birinchi bo'lib sariyog'ga mayda to'g'ralgan ukrop va petrushkani qo'shamiz. Ketidan chesnok va tuzni qo'shib yaxshilab aralashtiramiz. Aralashgan sariyog'li massaga stretch yordamida dumaloq forma berib, yarim soatga xavazinlikka olib qo'yamiz. Kichkina va katta tovuq filelarini o'rtasidan kesib, stretch yordamida bolg'ada yupqa qilib qurib olamiz. Ko'pchilik kinski kotletni aynan tovuq qiymasidan bo'ladi deb o'ylaydi, lekin kitobida unaqa emas. Xavazinlikda qotgan sariyog'ni birinchi kichkina filega, keyin esa katta filega bir xil chagilda stretch yordamida o'rab olamiz. O'zim yaxshi ko'rganim uchun boshqa filega indeka va sir ham qo'shdim. Buning klassik retseptga hech qanday aloqasi yo'q. Rulletlarni qattim qilib, stretch yordamida o'raymiz, keyin esa kamida 5 soatga marinadlikka olib qo'yamiz. Filar uchun tuxum, un, suvni qo'shib yaxshilab aralashtiramiz. Kiviski marinadlikda yetarli darajada qotib bo'lgandan keyin ikki martadan birinchi klarga, keyin esa panirovshin suxari pankoga solamiz. Qizib turgan 170 gradusli yog'da kiviskilarimizni ustini qizartirib qovurib olamiz. Qizargan hamma kiviskilarimizni 15-20 daqiqa 180 gradusda duxovkada pishiramiz. Restoranlarnikidan ham yaxshi chiqadigan videoda ko'rayotgan damashning frini retseptini storiesga joylab qo'ydim. Bemalol kirib ko'rsangiz bo'ladi. Kiviskini o'rtasidan kesganda ichidan mana shunaqa sariyog' oqib chiqishi kerak. To'liq retseptni ofitsialdan topasizlar. Agar videolarimiz sizlarga foydali bo'layotgan bo'lsa, like qo'yib, albatta obuna bo'lishni unutmanglar. Hammanglarga kattakon rahmat.